Assalomu alaykum. Orol dengizining jadal qurishi nafaqat O'zbekiston va Markaziy Osiyo mintaqasi bilan mintaqasi balki allaqachon global miqyosdagi muammoga aylanib ulgurdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning 2022-yil 22-23 fevral kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasiga amalga oshirilgan tashrifi davomida Orol muammosining salbiy ta'sirini yumshatish, mintaqa aholisi turmush sharoiti va sifatini yaxshilash bo'yicha 3,5 million gektar Orol dengizining qurigan tubi tuproq iqlim sharoitiga moslashtirilgan o'simliklar maydonlarini kengaytirish, hududda yerdan foydalanish unumdorligini oshirish, suv tejovchi hamda tuzni kamaytiradigan texnologiyalarni joriy qilish yuzasidan 2022-yilda tezkor amaliy ishlarni bajarish uchun tegishli topshiriqlar berildi. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi Orol dengizining qurigan tubidagi yerlardan foydalanish samaradorligini oshirish, suvni tejash hamda tuzni kamaytirish muammolarining ilmiy yechimini ta'minlashga mavjud ilmiy innovatsion salohiyatni jalb etish maqsadida amaliy va innovatsion loyihalar milliy tanlovini e'lon qildi. Tanlovning asosiy maqsadi Orol muammosining salbiy ta'sirini kamaytirish asosida mintaqa aholisi turmush sharoiti va sifatini yaxshilash, Orol dengizining qurigan tubi tuproq iqlim sharoitiga moslashtirilgan urug' zaxirasi mavjud bo'lgan tayyor o'simliklar yoki ekin turlari mavjud bo'lgan navlar ekilgan maydonlarni kengaytirish, hududda yerdan foydalanish samaradorligini oshirish, tuproq tarkibidagi tuzni kamaytirish va Orol tubida chorvachilikni rivojlantirish muammolarining ilmiy yechimini ta'minlashga qaratilgan samarador yangi texnologiyalar, innovatsion usul va vositalarga asoslangan eng yaxshi amaliy yechimlarni tanlab olishdan iborat. Tanlovga taqdim etiladigan ilmiy tadqiqot ishlariga davlat buyurtmasi talablari doirasida bajariladigan amaliy va innovatsion loyihalar amaliy yo'nalishlarda ishlab chiqarilishi lozim bo'lib, u 4 ta yo'nalishda amalga oshiriladi. Birinchi yo'nalish Orol dengizining qurigan tubining ekologik tuproq iqlim sharoitlariga moslashgan hayvon zotlari, urug' zaxirasi mavjud bo'lgan tayyor o'simliklar yoki ekin turlari mavjud bo'lgan navlarni hudud tuprog'ining sho'rlanganlik darajasi va maqbul biologik muhit talablariga mos tarzda ilmiy asosda joriy etish va manfaatdorligini asoslab berish. Bunda qishloq xo'jaligi va atrof muhit muhofaza qilish fanlari hamda biologiya fanlari yo'nalishi bo'yicha bajarilishi 1 yilga mo'ljallangan 20 ta innovatsion loyihaning har biriga 1 milliard so'mgacha grant mablag'i ajratiladi. Ikkinchi yo'nalish biotexnologik usullar va genom texnologiyalari asosida hududning ekologik tuproq iqlim sharoitlariga moslashtirilgan o'simliklarning yangi mahalliy hamda xorijiy turlari va navlarini Orol dengizining qurigan tubi yerlariga ekish va kengaytirish orqali chorvachilik va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashni amaliyotda ko'rsatib berishdir. Bunda biotexnologiyalar o'rmon xo'jaligi, tuproqshunoslik va o'simliklarni himoya qilish fanlari yo'nalishida 1 yilgacha mo'ljallangan 5 ta amaliy loyihaning har biriga 1 milliard so'mgacha mablag' ajratiladi. 3-chi yo'nalish Orolbo'yi hududida qishloq xo'jaligi ekinlarini qayta joylashtirish va ekishni tashkil etishning zamonaviy usul va agrotexnologiyalarni joriy etishdir. Bunda qishloq xo'jaligi va atrof muhitni muhofaza qilish fanlari, o'rmon xo'jaligi, tuproqshunoslik va o'simliklarni himoya qilish fanlari hamda o'rmon xo'jaligi, tuproqshunoslik va o'simliklarni himoya qilish fanlari yo'nalishlarida bajarilishi 1 yilgacha mo'ljallangan 10 ta innovatsion loyihaning har biriga davlat byudjetidan 1 milliard so'mgacha grant mablag'lari ajratiladi. Orol dengizini endi 4-chi yo'nalishga o'tadigan bo'lsak, bu Orol dengizining qurigan tubining o'simliklar qoplamini chuqur tadqiq etish asosida kamyob va endem o'simliklar turlarini hamda shakllangan noyob o'simliklar jamoalarini saqlab qolishning ilmiy asoslarini ishlab chiqishdir. Bunda biologiya fanlari yo'nalishi bo'yicha bajarilishi 2 yilgacha mo'ljallangan 10 ta amaliy loyihaning har biriga davlat byudjetidan 1 milliard so'mgacha davlat mablag'lari ajratiladi. Tanlovda g'olib deb topilgan loyihalar bevosita Orol dengizining qurigan tubi hamda tubi hududida amalga oshirilishi, chuqur eksperimental laboratoriya tadqiqotlari esa mavjud zamonaviy laboratoriyalarda o'tkazilishi, natijalar hududning o'zida sinab ko'rilishi talab etiladi. Tanlovga taqdim etiladigan loyihalar davlat ilmiy dasturlarining yagona intellektual elektron platformasi grantminnovation.uz orqali 2022-yilning 15 apreliga qadar faqat elektron shaklda qabul qilinadi. Olimlar, tadqiqotchilar va soha mutaxassislarini mazkur ilmiy loyihalar tanlovida ishtirok etishga taklif etib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.